Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana hozir biz do'stimiz Akramboy O'rmonovni xonadonida kivi nok shu o'tgan yilga ekilgan. Mana bu yilgi hosilini qarang. Mana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ta. Eng asosiysi buni mana hozirgi holatda mevasini ko'ring. Kivi nok deydi. Bu Koreyadan keltirilgan. Mana mazasini yeb ko'rdik. Bu ajoyib priyatni. Klassik mazzaga ega. Shu do'stlar kerak bo'lsa tavsiya qilamiz. Shu noklardan ekishga. Hosildorligi mana bitta ozgina kichkina ko'chatda shuncha hosili bor hozir. Mana qaranglar. Keyin ene buni saqlanishi ham zo'r, transportirovkasi ham yaxshi ekan. Saqlab qo'ysangiz, u bahorgacha ham saqlab turilar ekan. Lekin hozir yesa ham bo'ladi. Mazasi mana yeb ko'rdik, guvohi bo'ldik. Kerak bo'lsa shu ko'chalardan to'p beramiz. Shu tavsiya qilamiz, shu nahollardan ekishga sog' bo'yinglar, salomat bo'yinglar. Bog'larda yaxshi kunlarda ko'rishaylik. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.